Assalomu alaykum. Bugun sizlarga noodatiyroq video qilishlikka harakat qilamiz. Bugungi videoyimiz O'zbekistondagi havola sovuganligi sababli balonlar haqida bo'ladi. Avtomobil g'ildiraklari haqida sizlarga foydali ma'lumotlar va hozirgi kundagi O'zbekiston bozorlaridagi eng optim budjetli variantdagi narxnavodagi balonlarni sizlarga gapirib o'tishlikka harakat qilamiz va balon olayotganda qanaqa balonlar tanlashlikka ko'pchilik akalarimizning zehnida ongida shu narsa shakllanib qolganki, Xitoy balon yaxshi emas. Xitoydan kelgan narsalar umuman yaxshi emas degan narsa shakllanib qolgan, lekin aslida unaqa emas. Ko'p yillab o'zbek xalqini xizmatini qilib turgan g'ildiraklarning brendi haqida gaplashamiz. O'zi aslida biz hozir O'zbekistondagi eng yirik bozorlardan bittasi Sergeli avtoehtiyot qismlari bozoridamiz. Bu bozor ancha yildan beri xizmat qilishligini hamma biladi. Siyob Agromash kompaniyasiga tegishli bo'lgan dillerlar do'koni yetib kelganmiz. Bu kompaniya butun O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga eng katta partiyada g'ildiraklar, diskalar yetkazib berishadi. Ana endi hozir biz O'zbekistonda eng ommalashgan 3 ta brend haqida gaplashamiz. Aslida brendlar juda ham ko'p, lekin eng ko'p sotiladigan balonlar haqida to'xtalib o'tamiz. Birinchi balonimiz hammani e'tiborini tortgan va uzoqqa qatnaydigan va ko'p taksi qiladigan akalarimiz uchun har doim yoqib kelayotgan, ko'p yildan beri bozordan brendi ketmagan balon haqida bo'ladi. Bu balonimizning brendi Altair hisoblanadi. Tishini ko'ryapsizlar. O'zi boshqa brendni nomini qo'shish niyatim yo'q. Tishini ko'rib turibsizlar, to'rt burchak tishli, tormoz sistemalari zo'r. Ana endi ayni mutaxassis haqida men ekranda qolaman. Balonni sizlarga aylantirib turaman. Qisqacha o'sha balon haqida necha ming kilometr yuradi va nima uchun ko'pchilik mana shu balonni qidirib, mana shu balonni sotib olishligi haqida ma'lumot beramiz va necha razmerdan nechigacha borligini ham aytib o'tadilar. O'zlari ko'rmanglar, sal xijolat bo'ladi. Shunga ma'lumot aniq tiniq mutaxassisdan bo'lishligi uchun o'zlariga murojaat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullah. Endi bu Altair haqida ma'lumotni beradigan bo'lsak, bu balon hamma, misol uchun hammaga birdek manzur bo'ladigan yaxshi tarafi yumshoq hamda probegi 70 ming 80 ming yuradi. Hammaga bu probeg manzur bo'ladi. Yaxshi tarafi, buni probeglari, protektorlari mayda ishlangan, qishli ushlashlari hamma tomonlama zo'r. Ikkinchi hammaga manzur bo'ladigan tarafi buni zashitniy korti bo'ladi. Zashitniy kort degan narsa diski ichida turadi. Hamda misol uchun kalpakka taqadigan odam ham kalpakka to'g'ri tekis turadi. Va diskaga ham yaxshi tarafi diskani qishaytirmaydi. Uchinchi misol uchun yaxshi tarafi bu to'r burchakda turadi. Misol uchun yedirilishi bir xil yediriladi. Misol uchun ko'pchilikning razvallari yamaga tushganda razvallari ketib qoladi. Mashinaning balonning ikki chetini yeb qo'yadi. To'r burchak balonda razval ketgani bittada bilinadi yedirilishida. Dumaloq balon bo'lsa, misol uchun boshqa balonlar bor. Misol uchun mana buni oladigan bo'lsak, bu ikkita cheti dumaloqroq. Bunda razvalisi cho'tki bo'lgan taqdirda ham ikkita cheti tez ketib qolaveradi. Nagruzka ikkita chetiga tushgandan keyin balon 70 ming yuradigan balon avtomatikki 30 ming yoki 35 ming yuradigan balon bo'lib qoladi. I qishda ham ushashi, slaybilashi boraveradi. Altair balonni necha razmerdan nechigacha bor bizada? Hozirgi kunda Altair brendini 175-72 damazdan boshlab to Cobalt razmerigacha bor 205-65-15. Bizada GM'dan chiqayotgan mashinalar Cobaltgacha hamma razmeri bor. Narxnomasiga keladigan bo'lsak, 38 dollardan boshlab to 52 dollargacha bor. Altair'ni ikki xil brendi ham bor, buni arzonchisi ham bor. Unisi 35 dollardan 34 dollardan boshlab 45 dollar, 46 dollargacha ham bor. Altair'ni arzonchi ham modeli bor. Ana endi keyingi brendga o'tamiz. Xullas, sizlarga ushbu balon kerak bo'lsa, oxirida nomer aytib qo'yamiz. O'sha nomerga murojaat qilib, bemalol kelsanglar bo'ladi. Bu brendimiz Prospero degan. Prospero brendi haqida to'xtalib o'tamiz. Hozirgi kunda yangi brendimiz kirib kelgan, Prospero degan balon. Buni eng yaxshi tarafi boshqa Xitoylardan farq qiladigan narsasi Engineering Ispaniya. Ispaniya texnologiyasida chiqadi.
misol uchun boshqa bolalarga nisbatan standarti ham javob beradi, yaxshiroq yaxshiroq misol uchun sifatliligiga. Prospero brendi Altair'ga nisbatan azgina bo'lsa ham probegi ko'proq yuradi. I buni ham yaxshi tarafi to'r burchakda turadi. Prospero'nun ikinci yaxshi tarafı bunu üç xil, to'r xil brendi var. Prospero 100 modeli, Prospero 100 modeli, 300 modeli ve Prospero 400 modelleri var. Hozir bu mashq modaga chiqqan modellardan bittasi. Ko'pchilik misol uchun xolida archa chiroyli tursin deydi. O'shansini ham inobatga olib, bu archalar boshqa archalarga nisbatan yaxshiroqligini hisobi. Bunda har bir joydan spiral o'tgan, ertaga qishda ushashi ham yaxshiroq boshqa yo'lkalarga nisbatan. Bu balonimizdan nechigacha razmerlari bor? Bu razmeri bu balonlarning 20 razmerigacha bor. Biznes, mali bu Captiva, Tracker maşınlar, yani kuda halası üçlü brendler var. Uzumuzdan çıkarttığı hemen maşınlarla var. Hatta ki BYD Song Plus, BYD Han, hemen var. Narkı, başlar. Narkı, bu yan kod düşünün. En arzon narkı 35 dolardan başlar. En kımmat narkı 90-92 dolar geçe var. Adamla da en kub şekillengen narsalardan bittesi, Xitoy balonga ishonch qanaqadir yo'qroq xalq. To'g'ri, oldin Xitoy desa, yo'q, endi shovga narsa deb bilishardi. Yo'q, Xitoy balon brendlar bo'lmaydi deyshardi. Hozir kunga kelib turib, Koreya brendlaridan kuchli bo'lib ketgan. Sababi oldin Xitoy ko'p yurardi, to'g'ri, lekin juski bo'lardi. Hozirgi Xitoylar Kumxo'lani ancha, masalan, Kumxo Nexus'dan savdosini to'xtatib qo'ygan. Sababi bu ham yumshoq, ham probegi ko'p, ham qishda yaxshi. To'g'ri, misol uchun Xitoyning ham arzonchi brendlari bor, letniylari bor, juskilari bor. Misol uchun u brendlar hech qachon shakllanmaydi. Faqat bor, bo'ldi. Lekin misol uchun Kumxo'li, haligacha Kumxo, Nexon brendlar, koreyalarniki hali ham Nexon brend. Lekin o'sha brendlarni savdosini to'xtatib qo'yadigan darajada zo'r chinalar Xitoyga chiqib ketgan. Shuni hisobiga hozirgi kunda Xitoy zo'r. Eng yoqimlisi shundan iboratki, narxi sezilarli darajada farq qiladi. Misol uchun Xitoy balon Gentraga 45-50 dollar bo'lsa, koreyski balonlar 70 dollar, 65 dollar bo'ladi. 15 dollar har bir donasidan farq qiladi. Shuni hisobiga O'zbekistondagi ko'p haydovchilar Xitoy balonni olib, necha yildan beri baraka topishyapti. Hech kim unaqa yomon deydigan darajaga yetib bormagan. Ya'ni sifati narxiga to'g'ri keladi. Nimaga koreyski balon 70 dollarda, Xitoy 40 dollar yoki 45 dollarda? Buning ham sababi bor. Ko'pchilik o'ylaydi, nimaga Xitoy yaxshi bo'lsa, arzon. Endi bunda olib qaraydigan bo'lsak, Xitoyda eng arzon ish kuchi 300-400 dollardan boshlab 1000 dollargacha arzon ish kuchi. Koreyada o'zini xalqini eng arzon ish kuchi 3000 dollardan boshlanib 15000 dollargacha. Birinchidan ish kuchi qimmat, ikkinchidan Sirioni Koreya boshqa joydan sotib oladi. Asosan Xitoy Sirioni ham hamma narsani o'zi ishlab chiqaradi. Shuning hisobiga ham Xitoy arzon yuradi. Koreya misol uchun mana Xitoy ham Koreya ham bir xil matras ishlab qo'shadi, balonlarga kauchuk qo'shadi. Kauchuk, neylon, buni vatani Indoneziya yoki Braziliya bo'ladi. O'sha joylardan keladi-da. Bu narsa misol uchun u yerdan sotib olgandan keyin Koreyaga uzoq joyga boradi. Uzoq joyga borgandan keyin ish kuchi qimmat bo'lgandan keyin Xitoy Koreya o'z materialiga sintetika aralashtiradi. Shuning hisobiga Koreya kamroq yuradi. Sintetika aralashgandan keyin sintetika u material nisbatan to'r yumshoq qiladi, lekin kamroq yuradi. Kauchuk kam balon o'zi kam yurishi avtomatik bo'ladi. Xitoyda ish kuchi arzon bo'lgani hisobiga ular serioni yaxshiroq qo'shadi. Misol uchun bemalol o'shaning uchun ko'p ham yuradi, ham yumshoq ham bo'ladi. Farq shunda, Koreyada o'shaning uchun narxnovo qimmat chiqadi. Baribir Xitoy balonlar juski deb tushunadigan odamlarga, yo, taqadi mashinasiga, polibomi menga juskilik qiyotdi degan akalarimizga kam, faqat ishxonaga borib keladigan akalarga. Koreyski balonlar tavsiya qilinadimi, yo, shart emas. Obligatoriy Xitoy olish kerak. Yo, misol uchun Koreya ham o'zini uruyini bor, o'zini o'ziga yarasha tarmozlash sistemasi kuchli hisoblanadi. Bekorga Kumxo Formula Adingga kiritilmagan. Tarmozning ushlashi zo'rligi uchun ham bitta Koreyada Kumxo kiritilgan. Boshqa brend kiritilmagan. Keyinchalik Hanko kirib kelgan. Kumxo ham tarmozning ushlashi kuchli bo'lgani uchun haligacha butun dunyoda uruyini zo'r. Endi Kumxo'ni ham olishadi. Misol uchun o'zi misol uchun faqat ishga borib,
ishdan keladigan, misol uchun, o'z uchun kam yuradigan, kuniga misol uchun 20 km, 30 km, borana 50 km yuradigan odamlarga kum qo'y ham zo'r. Farqi faqat Xitoydan kamroq yuradi. Narxiga nisbatan qimmatli, lekin kamroq yuradi. Endi misol uchun kam yuradigan odamlarga yarashadi. Taqsir. Ammo misol uchun Xito balonni dvijenasi ko'p odam, kuniga misol uchun 50 km'dan ko'p yuradigan odamlarga Xitoy budjetli variant. Oddiy misol taksistlarimizdan oladigan bo'lsak, bir kunda yursa 200 km yuradi. 200 km bu degani bir oyda 6000 km yuradi. Bir yilda bu degani 72 000 km yurib qoladi. 72 000 yuradigan bola bu degani kumxo bir yilga ham bormaydi-da taksi olganlarimizga. Xitoy olsa bir yildan uzoq yuradi. Tushunami. Shuni hisobiga so'l haqida ham narx qisqacha to'xtalib o'tsak. Kumxolar hozir kunda misol uchun 14 razmerlari kirmayapti, sababi narxi qimmat. Xitoy ancha savdosini to'xtatib qo'ygan. Odamlarga 14 larni olib kelmasligining sababi 14 lar narxi Xitoy balonlariniki misol uchun 35 dollardan 45 dollargacha. A kumxoniki 50 dollardan baland chiqadi. Shuni hisobiga ko'pchilik olmaydi. O'zi 14 razmerni oladigan asosan bizani misol uchun Sparkda yuradigan yoki Nexta yuradigan odamlarimiz oladi. U o'rta miyona odamlarda, ularga 50 dollarlik balon sal qimmatli qiladi. Shuning uchun ham asosan Xitoy taqishadi. U ketmaganini hisobiga ko'pchilik Koreya olib kelmaydi. 15 dan boshlab oladigan bo'lsak, misol uchun Gentraga odam o'zi uchun yuradigan odamlar ham oladi, Kirag ham yuradigan odamlar ham oladi. Shuning hisobiga 15 ta kumxona ko'p keladi. 14 bilan 15 ta kumxona oladigan bo'lsak, katta razinsasi yo'q-da, 5 dollar, 6 dollar razinsa qiladi-da o'zi 14 da. 14 bilan 15 ta. Shuning uchun ham 14 qimmat tuyuladi, 15 arzonroq tuyuladi. 15 olib kelsa, ko'pchiligi ko'taradi narxi. Xitoy bilan katta farqi yo'q. Shuning uchun ham bemalol ketaveradi. 15-ning narxi. 15-ning narxi hozir kunda 60 dollar. Kumxo. Qanaqa sharoitda sake diskeli taqilishini tavsiya qilamiz? Qanaqa sharoitda ochuvchasiga taqmaslikni tavsiya qilamiz? Xo'p. Sake diskani oladigan bo'lsa, asosan kuzdan keyin qish keldimi, sake diskani tavsiya qilmaymiz. Sababi bular udarni o'ziga olmaydi. Yamaga tushganda sirasi balonga beradi. Balon ikki bor udarni qabul qilgandan keyin avtomatikki balon shishga bo'yuradi, yorilaveradi, ko'chada qolib ketishlar ko'payaveradi. Qishda nima ko'p bo'ladi? Yama ko'p bo'ladi. O'sha yomg'irlarda yamalarni ko'rmaslik, shuning hisobida sakatskada yamaga tushsa, buni materiali shunaqa materialki, duralamin bu egilmaydi. Yo sinadi, yo balonni yirtadi. Shuning hisobiga sakatskani qish kelganda tavsiya berilmaydi taqishi. Men bitta narsani yaxshi tushundimki, 4 yil Rossiyada ishlaganman, de Moskvada, organizatsiyada ham ishlaganman. O'shanda har doim qish kelganda odamlar sake diskalarini yechadi-da, oddiy diskalarga o'tishadi. Eng katta sababi shundan iborat ekan-da, lekin Moskvaning yo'llari o'zi umuman sentralni ko'chalarning yo'llari hech qanaqa yamali yo'l emas-da. Men o'ylardim, O'zbekistonda ko'p yurganman-da, O'zbekistonda qishda ham yozda ham bitta diska olinadi, o'sha diska bilan tog' mashinasi sotib ketilguncha, diski pachoq bo'lib ketmaguncha yuriladi. Eng katta fishkasi o'sha qishda avtomobilni ham ehtiyot qilishli uchun, lishni rasvod qilmaslik uchun radnoyni olib qolar ekan. Inshaalloh kiya kabishga ham ko'ndingizga taqsa, radnoyni olib qolishimiz kerak ekan. Yana qo'shimchalar bo'lsa, o'sha tavsiyalarga ko'ra radnoyni olib qolib, bitta sakani taqib, bahorgacha, kuzgacha ham chiroyli qilib mashinani yursa, qishda ozgina 3 oy, 2 oy. Buni yaxshi tarafi ham bor. U misol uchun bitta qish tushunam emas. Sake diskani olib, misol uchun chiroylisini taqib, misol uchun taqib qo'ygandan keyin radnoyni olib qo'ysa, shunaqa holat bo'lib qoladi. Biz O'zbekistonda 12 ta viloyat bordirki, shuna holat taqdir taqozosi bilan o'sha yo Xorazmga yo'li chiqib qolinadi. Yoki vodiy tarafga qatgadiroqga chiqib qoladi. Bilamiz, hech qatta yo'limiz ideal emas. Baribir yama bor. Chunki bizda 4 ta klimat bor, yomg'ir bor, qor bor, u yerni baribir o'piradi, boshqa narsa qiladi, katta furalarimiz yuradi, yama bo'ladi. Halibom u narsadan qutula olmaymiz. Ya'ni har doim bor bo'lib keladi. Endi katta sake diskida yurgandan keyin balonni yirtish degan narsa shunchasi ko'proq bo'ladi. Shuning uchun ham o'zini radnoyni olib qo'ysa, bemalol uzoq viloyatlarga shunday taqsi 10 minut yoki 15 minut vaqt ketadi aralashtirishga. Shuning taqada viloyatlarga chiqib ketaveradi. Uzoq yo'llarga, tog'larga, misol uchun ketadigan joylarga bemalol chiqib ketaveradi. Sake diskani misol uchun oldingiz, tog'ga chiqib ketdingiz, misol uchun oddiy yo'lni tog'ga oilaviy chiqib ketdingiz, misol uchun chiroyli joylarga boraman desangiz,
sakit diskede az gizli oyunu kırıp koysayız hem tört diskanı boyaşka doğru geledi. Çünkü bitti diskanı uzunun boyası rengi harkılı bok kola. Tört diskanı boyaşı uzu yaşlı sakinindeki $100 ya ki $80 bor arzon men anaqa klassik sepken degan $50. Endi $50 misol uchun xarajat qilgandan ko'ra o'zini radnoyini olib qo'ygan yaxshi. Diskasini ham qirmaydi, ham o'zi uchun ham yaxshi. Ana endi Matiz avtomobillariga eng trenddagi diskalar haqida gaplashamiz. Necha pul? $240. Matizga tavsiya beramiz, taqurish kerak, chunki Matizda 165-70-13 taqiladi, pasatkasi baland bo'ladi. Bu diskga ham yengil. Ana oddiy qora diska bilan ham bir xil yengilligi, daje undan yengil ham bo'lmasa agar, bu ham Matizga chiroyli turadi. Narxi $200. Balonlar $30 boshlab $40 boradi. Narxlarni hisob qilamiz, xudo xolasa foydali bo'ladi degan umiddamiz. Butun O'zbekiston bo'lib, jo'natib yubora olamizmi zakazdan? Izlagan imkon topadi deydi, hamma narsani harakat qilsa bo'ladi, bemalol unsiga, misol uchun hozir nima ko'p, transport ko'p. Bemalol yetkazib berish qiyin emas. Bu diskka qildi. Kobalt diskka bu o'sha eski variant 2020-gacha chiqarilgan. Undan keyin 2020-dan keyin yangicha 2021-dan boshlab, daje 2020-ni o'rtasidan boshlab yangichasi chiqqan. Bu o'sha eskicha modeli, lekin ko'pchiligiga yoqadigan modeli, mana mana shu eskicha modeli bo'ladi. Narxi hozir kunda $200. To'rttasi. Ha, buni ham har xili bor, buni ham arzonchisi bor, $170 ham bor, $230 ham bor. Uni original diskasi $400 turadi, lekin originalni eskichasiniki yo'q hozir. Chunki 2020-dan keyin chiqmagan. Balonlar narxi keladigan bo'lsa, bu ham xuddi shunaqa $40 boshlab tepaga qarab ketaveradi. $65 o'rtacha narxi Koreyagacha. Kobaltiga o'kala zavodskoy vidini tiklamoqchi bo'lsangiz, mashinani diskka olib taqsangiz bo'ladi. Buni yangicha modeli ham bor, hozir vitrinamizda qolmayapti, skladdan olib chiqishga ulgurmadik. Uni yangicha modeli ham bor, u yangicha modelini ham narxi bir xil. Kimdirlar keladi, yo'q, yangi model, eskisi olib qolamiz, yangi modelingizni beramiz. Bunaqa mancha daplata yo'q, bir xil narxi. Gentraniki, buni misol uchun originali bor, Xitoyi bor. Xitoyning narxi $220, originalning narxi $400. Bu birga bir chiqqan varianti, misol uchun originalimdan umuman farq qilmaydi. Endi kimdirlar bor, endi misol uchun bozoru bu, endi noinsoflar bor, bir xil originalniki, originalimdan o'sha original deb sotadiganlar bor, uni narxini qimmatroq sotib foyda qiladiganlar bor, lekin yo'q, bu lyuks kopiyasi birga bir, buni narxi $220. Buni ham arzon chiqsa bor, $170. Endi u shunda vitrinada turibdi, o'zimiz farqiga qarasak ham shunda kraska sepilganga o'xshaydi, yaltirab turadi. Bular mutniyroq turadi. Buni ham balonlarni oladigan bo'lsak, balonlarni ham $35 boshlab $60 o'rtacha narxlar. Ana endi sati bo'lib chiqamiz. 16.7 diskeli anaqa jentralligi nimalar qo'l bilan bitta ko'rsatib olsangiz. Tepadagi birinchi qatordagilar 17 razmerli. Eng tepada. Eng tepadagi 17 razmerli jentraga endi eng chiroyli turadigan, eng bagati ko'rsatadigan 17 razmer bo'ladi. Undan keyingisi, misol uchun viloyatda yuradigan okalarimizga 16 tavsiya beriladi. Sababi balonroq pasatga bo'ladi. Balon yumshoqroq yuriladi. Xadovoyga yaxshi, misol uchun diskani ham misol uchun sindirilmaydi. Balon ham unchumchiga shishki bermasligiga 16 razmer qo'yiladi. 16 razmer 500dan boshlanadi. 16 razmer $300 boshlanadi, $360. 17 razmer diskali $320 boshlab $400. Komplekt balonlari bilan $500 boshlab $600 yig'iladi 17da. 16da shu $450 boshlab $600 yig'iladi. Moshina yangi bo'lsa, mashinaga jentraga 16 8 diskni hozir borgan sari yil sayin 8 diskni modaga kiryapti. O'shaning uchun yangiligida almashtirgan yaxshimi yo'q, necha ming kilometr yurib almashtirgan yaxshimi? Endi yangiligida almashtirgan odam har doim yutadi, sababi o'zini radnoyini ham qimmatroq sotadi. Buni ham misol uchun olib yangi modelligida taqiladi. Endi ko'proq yurgandan keyin, misol uchun mashinam eskirib olsin, keyin taqaveraman, sakayib sal vidini ochib turadi degan odamlar u qatta madashishadi, sababi odam o'zi uchun chiroyli narsa xohlaydi-da, mashinani eskirishini yoki yangilanishini kutib o'tirmaydi. O'ziga yoqdimi, odam olishi kerak. Mashina Nobodoga mijozlarimizga bitta imkoniyatda internetdan ko'rgan
vidligi, diskalarni bizga murojaat qilib topa olishadimi? I ko'rgan brendini, Michelin balon bo'lishi mumkin, boshqa balon bo'lishi mumkin. Bizda imkoniyat bormi o'shani optim joydan olib top berishga? Endi misol uchun balonda muammo yo'q. Balonda mana shu balonni olaman desalar, o'zimizda bo'lmasa ham, misol uchun imkon qadar arzon joydan, optim joydan olib beramiz. Lekin diskada ozgina muammo bo'ladi, chunki diskada shunaqa narsaki, qaysidir diskadan 50 kampilik olib kelinadi. Qaysir diskadan 5 kampilik olib kelinadi. Qaysir diskadan 2 kampilik olib kelinadi. U modeliga qarabdi. Misol uchun mashinadan desalar imkon qadar topib berishga harakat qilamiz. Sotuvda bo'lsa topa olamiz. Ha, sotuvda bo'lsa topib bera olamiz. Agar sotuvda yo'q narsa bo'lsa ochiqdan ochib aytamiz. Oka, buni qidirib o'tir. Men faqat yoki buni kimdirda buvisini topamiz, yo'q bo'lib ketgan diski. Yoki boshqacha shunga o'xshagan model qilib berishga harakat qilamiz. Ana endi videoyimiz ana ana. Nimasi top joyiga kelamiz. Mahmud orqalardan aylanib o'tasan. Mana kovunli diskalarimiz bor. Kovunli diska bilan Duralumin diskani farqi va nima uchun bu darajada qimmat, nimaga qimmat avtomobillar har doim kovunli diska taqishadi. Shu haqida qisqacha kuzatuvchilarga ma'lumot bersak. Duralumin diskalar, misol uchun, sal og'irroq bo'ladi kovunliga nisbatan. Kovunli yengil bo'ladi, motorga nagruzka tushmaydi. Hamma tomonlama qulayliklari yaxshi. Kovunli diski uncha munchaga sinib ham ketmaydi. Bu duralumin diskalar misol uchun sinishi ehtimoli kovunliga nisbatan tezroq bo'ladi. Uncha munchaga sinmaydi. Endi buni sinish uchun katta kolodesdan o'tib ketish kerak, qo'rqib aytganda. Kovunli diskida ha, xuddi shunaqa. Endi misol uchun bunga nisbatan duralumin nisbatan kovunli diskalar nisbatan baribir yaxshiroq bo'ladi. Uni eng yutuq tarafi yengil bo'ladi. İyi kraskası ham uncha munchaga ketib qolmaydigan bo'ladi kovunlar. Xadoviga ham hamma tomonlama yaxshi. Endi xadovi masalasiga keladigan bo'lsak, misol uchun mana 20 diskka kovunli desak, 20 diskka duralumin deydigan bo'lsak, xadoviga katta ta'siri yo'q. Chunki baribir balonning razmeri bir xil bo'ladi. Yamaga tushganda mashinaning og'irligi bilan tushadi. U hech qanaqa diskaning yengilligi bilan emas. Mashinaning og'irligi bilan tushadi. Shuning hisobiga shishga berish ehtimoli har xil bo'ladi. Diskaning og'irligi faqat mashinaga tushishi mumkin. Motorni nagruzkasiga tushishi mumkin. Lekin hech qanaqa yamaga tushganda yumshoq, menda misol uchun bir xil endi shunaqa ham deydi, kovunli diski mana yoki yengil yamaga tushganda uncha shishga beraveradi. Yo'q, unga aloqasi yo'q. Bu niski pasatga balon qo'yilgandan keyin faqat mashinaning og'irligi bilan tushgan vesga qarab shishga berish bermasligi kelib chiqadi. Biz hozir Gentralaga duralumin diskalarni narxini so'radik. Ana endi kovunli diskalar asosan endi katta mashinalarga qo'yiladi. BMW, hozirgi chiqqan Kia, Hyundai, o'shunaqa mashinalarga kovunli diskalar nech puldan boshlanish va nech pul tugashi. Endi tugashi juda katta summa-yu, e'tiborni qo'yaversak, srednilari ham nech pul shu haqida. Kovunli diskalar original diskalar chiqadi. Original diskalar chiqaradi. Original diskalar eng arzon narxi, misol uchun 20 ni oladigan bo'lsa, eng arzon narxi $2000 boshlanadi. Kichkina razmerlarga kovunli keladi, lekin bizani O'zbekiston sharoitiga, misol uchun narx qimmatligi, misol uchun eng arzoni $800, $900, $1000 aylanadi. Uni hech kim uncha-munchaga ko'tarmaydi, byudjetni bo'lmaydi unda. Bizada misol uchun chiroyli xolishadi, lekin kovunli deb sotiladigan bo'lsa narx qimmatlik qiladi. Oddiy misol duralumindan taqsa ham unaqa katta effekt bermaydi kichkina razmerda. Bu an sportivni chiqadigan mashinalar borku, ularga kovunli taqsa yaxshi. Kovunli diskalarimizni o'sha 20 dan boshlab $2000 boshlanadi. 18 dan boshlab tepaga boshlab ketaveradi. 18 razmerdan boshlab tepaga qarab ketaveradi. Boshlanish narxi $2000. O'zingizga yoqqan dizayndagi diskalarni Telegramga tashlaysizlar, xudo xolisa. Ko'rsatilgan raqamlarga murojaat ko'rsatmadik, aytamiz. 98 kodi bilan 198 93 33 raqamlariga murojaat qilsangiz, sizlarga butun O'zbekiston bo'ylab ballonlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Bu yerda hozir faqat yengil avtomobillar haqida balonga ma'lumot yetkazdik, kelajakda katta avtomobillar haqida ham ma'lumot yetkazishlikka harakat qilamiz. Videoyimizga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib qo'yamiz. Sizlarga ma'lumot bergan akamizni haqqi hech kimga yetmasin deb o'qib qo'yasizlar. Komforturing sizlar uchun hamisha yaxshi ma'lumotlarni yetkazishlikka harakat qiladi. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar, tinch bo'linglar.